بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subhanahu wa ta'ala Sayyidul Ayyam va Hajjul Masakin bo'lgan juma kunida qilayotgan ibodatlarimiz husni qabul qilgan bo'lsin. Bugungi suhbatimizning mavzusi hayo. Hayo. Huwa inqibadun nafs an ityani amrin mahafataz zamb. Hayo degan so'zni lug'aviy ma'nosi mazammatga yoki ma'lumotga qolishlikdan qo'rqib kishi o'zini nafsini ba'zi bir ishlardan tiyishligi. Mana shu narsa hayo deyiladi. Hayo biz tilda yana soddaroq qilib aytadigan bo'lsak, uyalishlik yoki uyatishlik degan ma'no bildiradi. Hayo 3 xil bo'ladi. Kishi Allohdan hayo qiladi, kishi odamlardan hayo qiladi va kishi o'zidan o'zi hayo qiladi. Hayo Allohdan bo'lgan hayo shunday narsaki, kishi Alloh subhanahu va taolodan qo'rqib, Allohning buyruqlarini qilishligi va qaytargan ishlardan tiyilishligi, o'zini xohlagan narsalarni tark qilishligi bu Allohdan bo'lgan hayo deb ataladi. Inson o'zini xohlayotgan narsasini qilmasligini hammasi hayo bo'lmaydi. Agar inson o'zi xohlayotgan narsani qilmasdan Alloh buyurgan buyrug'ini qaytargandan qaytmayotgan bo'lsa, bu hayo bo'lmaydi. Haqiqiy Allohdan qo'rqishlik, Allohning buyrug'ini bajarishlik va harom qilgan narsalardan tiygan odam o'zini Allohdan uyalyapman desa, to'g'ri bo'ladi. Biz ham namoz o'qimaganimiz bilan qo'g'amiz Allohdan uyalamiz deyotganlar mana shu gapida kazzob bo'ladi. Chunki Allohdan qo'rqayotgan, Allohdan hayo qilayotgan kishi haqiqatan uyalayotgan bo'lsa Allohdan haromni tark qiladi, namozni o'qiydi, Allohning buyruqlarini bajaradi. Kishi insonlardan hayo qiladi. Bu ana shu odamlarning ko'zida bir qabih bir sifatga ega bo'lishlikdan, odamlardan aziyatga uchrashligidan ehtiyot bo'lib, o'zi xohlagan narsani qilmasligi bu kishilardan bo'lgan hayosi. Va uchinchi hayo, kishi o'zidan ham hayo qiladi. Ya'ni inson o'zini nafsidan yolg'iz qolgan paytda ko'ngli kusayotgan narsani o'zidan uyalib qilmasligi, o'zidan o'zi hayo qilishligi bo'ladi. Mana shu hayoda eng bir chiroyli ko'rinish shuki, masalan, juma namozini yoki peshin namozini, boshqa namozlarni delik jamoatga chiqib o'qimasak yoki bo'lmasa juma namoziga bormasak, sen jumani qayerda o'qiding deb biroz so'rab qolsa, shu odamga javob bera olmay, xijolat bo'lib qolmay deb chiqishligi mumkin bir inson. Odamlardan hayo qiladi. Lekin inson o'zidan o'zi hayo qiladigan bo'lsa, yolg'iz qolganda ham Alloh harom qilgan ishlardan tiyila oladi. Hayoning eng zo'r ko'rinishi yolg'iz qolganingizda bilinadigan amallardan. Mana aytamiz, bomdod namoziga uyg'ondingiz, sovuq, turgingiz kelmayapti, hech kim bilmayapti buni. Shunda inson o'zidan uyalsa, Allohdan uyaladigan bo'lsa, albatta turishligi kerak bo'ladi. Hayo bu mana Alloh subhanahu va taolo Qur'onda marhamat qiladi. Innalloha la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha. Alloh chivin yoki undanda haqir narsalar haqida masal aytishdan hech tortinmaydi. Ya'ni Alloh haq so'zni gapirishida Alloh hayo qilmaydi. Haqiqatdan hayo qilinmaydi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam mana Zaynab binti Jahshga uylanganida valima qiladi va uyiga chaqirilgan mehmonlar to ovqat pishib, yeb bo'lgandan keyin ham o'tirishib oladi sahobalar. Alloh taolo Qur'onda oyat nozil qiladi: Inna zalikum kana yu'zin nabiyya fayastahi minkum wallohu la yastahi minal haqq. Chunki mana shu o'tirib olishingizlar payg'ambarga ozor berur. U esa sizlarni, ya'ni sizlarni haydab chiqarishlikdan hayo qiladi. Yani bu yerda bir qancha bir odoblar bor. Shulardan bittasi mehmonni odobi. Xuddi mezbonni odobi bo'lgandek, mehmonni ham odobi bo'ladi. Mezbonni uyini egallab o'tirib olishlik, qachon ketarkin degan holatga chap kelib qo'yishlik musulmon kishiga yarashmaydigan sifat. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam turib chiqib ketinglar degan sizlardan hayo qiladi deydi. Hayo bu iymonni egizagi. Iymoni bor odamda hayo bo'ladi. Hayosi bor odamda iymon bo'lishi shart. Iymon bo'ladi. Muttafaqun alayh bo'lgan hadisda Nabiy sallallohu alayhi vasallam marhamat qiladi. Iymon 70 yoki 60 dan ko'proq shahobchadan iborat. Bizni tilayotganda toshcha degani, polka degani. Agar mana shu iymonda 70 ta shahobchasi bo'ladigan bo'lsa, eng oliysi la ilaha illalloh kalimasi, eng pasti yerda yotgan insonlarga ozor beradigan narsani yerdan olib qo'yishlik. Mana shu ham iymonning belgisi. Endi hayo uyatchang bo'lishligi kishini bu iymonning shahobchalaridan bittasi deb aytdi. Mana aytamiz,
bizda bir odamda uyalchang, hayoli, kechirimli bo'ladi-da, shijoati bo'lmaydi. Bir odam shijoatli, g'ayratli, yuragida bir o'ti bor bo'ladi-yu, hayosi bo'lmaydi. Bir odam masjidga 5 mahal yuradi, bolalarning tarbiyasiga beparvo. Bir odam tarbiyasini mahkam ushlaydi, o'zini tili sal buzuqroq. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamda hamma yaxshi sifatlar bir vaqtda jam bo'lgan. Shijoat bobida Rasululloh birinchi bo'lgan, doiralik borasida birinchi bo'lgan, kechirimlikda birinchi bo'lgan, hayoda ham birinchi bo'lgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hayolari deydi, bana muttafaqun alayhi bo'lgan hadis Abu Sa'id al-Xudriydan, Rasulullohning hayosi nikoh kechasida to'shagini ustida yotgan qizni hayosidan ko'ra qattiqroq edi. Mana shunday hayolik, uyatchan bo'lgan Rasululloh. Lekin haq o'rin kelganda Rasululloh tog'dan mustahkam tura oladi. Bizda biri bo'lsa ikkinchisi yo'q. Uyanchaymi, halimmi, bo'ldi. Shu bilan suhbat. Unda bir o't, shijoat, g'ayrat yo'q. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hayotidan ibrat oladigan bo'lsak, mana Yahudiydan bittasi bilan payg'ambarimizning pul muomalasi bor edi. Shunday keldida payg'ambarimizni mana shu ridolardan tortdi, shunday qattiq bo'ldi. Hatto mana shu yoqalari payg'ambarimizning bo'yniga ezilib, qizarib ham qoldi. "Ey Banu Muttolib" dedi. "Ey Abdul Muttolib zurriyoti" dedi. "Sizlar dedi birodar haqidan qo'rqmaysizlar" dedi. "Qarzingni ado qilmaysanmi?" deb do'q qildi. Dag'allik, qo'pollik, qattiqlik, behayolik. Hali payg'ambarimiz bu Yahudiy bilan qiladigan muomalasidagi muddat kelmagan edi hali. Shunda Hazrat Umar payg'ambar sollallohu alayhi vasallam yonida turgandida, shuni qilichini sug'urdida, "Sen hali Rasulullohga shunaqa gapirasanmi?" dedi. "Ya Rasululloh, ruxsat bering, chop tashlay buni" dedi. Payg'ambarimiz mana shu o'rinda mukammal nabaviy axloqni ko'rsatdi. "Ey Umar, bu narsaga muhtoj emas edim" dedi. "Balki sen menga aytsang bo'lar edi. Ya Rasululloh, haqqini chiroyli ado qiling. Yahudiga aytishing kerak edi. Ey Yahudi, chiroyli talab qilgan haqqingni" dedi. "Endi so'raganini ber" dedi va qo'rqitganing uchun yana to'la dedi. Moralni ushirdeymizmi biz? Shunda Yahudi bu go'zal, bu halim nabaviy axloqni ko'rdida iymonga keldi kalima keltirib. Chunki payg'ambar sollallohu alayhi vasallam halimlik dedi, faqat yaxshilik olib keladi. Al-haya'u la ya'ti illa bi khayr. Faqat yaxshilikni olib keladi. Sahroyi arab ko'p qaytarganmiz bu misolimizni. Masjidga kirdi, tuyasini bayladi va masjidning devoriga kirib bavul qilib siyishni boshladi. Hamma sahobalar shunda yoqasidan bo'g'di, nimaga masjidga siyasan? Hamma qo'pollik qildi. Lekin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam buni ahvolini bilardi. Bu arobiy edi. Unaqa odob axloqdan ja tarbiya topmagan edi. Halimlik qildi, tek qo'ylar dedi, bavulni tugatib olsin dedi. Halimlik qildi, muloyimlik qildi. Natijasi nima bo'ldi? Hali arobiy shimini baylab turiblar, qo'lini ochib, "Ey Alloh" dedi. "Meni jannatga kirgiz, Muhammadni jannatga kirgiz, boshqa ishimni kirgizma, Alloh akbar" dedi. Halimlik kishiga faqat yaxshilikni olib keladi. Hayo faqat yaxshilik olib keladi. Mana aytdik, iymonni egizagi dedik, hayoni. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kunlarda birida ko'chada o'tib ketayotganida bir ansoriy boshqa bir kishini hayoga da'vat qilib turgan edi. Ya'ni bir behayolik odam shekilliki, uyatchan bo'lgan, Allohdan hayo qilgan deb gapirganda payg'ambarimiz eshitib qoldilarda, "To'xtang" dedi. "Tek qo'ying buni" dedi. Chunki hayo gapirib singdiriladigan narsa emas. Dahu fa innal haya minal iman. Tek qo'ying. Hayo iymondan bo'ladi. Hayosi ozmi, behayomi, besharmmi? Demak, iymonida juda katta bir nuqson bor. Agar insonning iymoni mukammal bo'ladigan bo'lsa, iymoni to'liq bo'ladigan bo'lsa, albatta bunda hayo degan sifat bor bo'lishi kerak. Xo'p, mana endi hayoda payg'ambarimiz nima degan? Imom Termiziy rivoyatida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahobalarga aytdiki, "Allohdan hayo qilinglar" dedi. "Allohdan uyalinglar" dedi. Bu Rasulullohning sollallohu alayhi vasallam so'zlarini eshitgan sahobalar, "Ya Rasululloh, biz hammamiz Allohdan hayo qilamiz" dedi. Va aytdi-ku, "Biz ham Allohdan qo'rqamiz, biz ham uyalamiz" dedi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam haqiqiy hayoda nimani aytdi? Haqiqiy hayo kallaga kelgan fikrni qaytarishlik, to'g'ri kelgan narsani fikr qilavermaslik, kallaga to'g'ri kelgan g'amni kirgizmaslik, qoringa to'g'ri kelgan taomni yeyavermaslik, o'limni eslashlik, balolarni eslashlik, mana shu narsa haqiqiy hayo dedi. Agar soddaroq qilib aytadigan bo'lsak, halolni qilib, haromdan tiyilishlik inekin kishida hayodi borligiga ishora qiladi. Imom Termiziy va Ahmad keltirgan hadislarda Nabiy sollallohu alayhi vasallam marhamat qiladi: "Arba'un min sunanil mursalin: at-ta'attur, an-nikah, was-siwak wal-haya." Avvalgi payg'ambarlardan qolib kelayotgan sunnat 4 ta deydi. Ya'ni hamma payg'ambarda bo'lgan mana shu sunnat. Bittasi xushbo'ylanishlik, o'zini hidini shirin qilib yurishlik, yuvinib yurishlik, atir sepishlik,
musulmonning hidini yaxshi bo'lishligi. Keyingisi nikoh, keyingisi misvok ishlatishlik va to'rtinchisi hayodir. Mana shu to'rtta sunnat hamma payg'ambarlarda bor bo'lgan. Salaf solihlardan mana hayoga shunday bir ta'rif beriladiki, ulamolardan biri aytadi, hayo kishini qabih bo'lgan ishlarni tark qilishlikka buyuradi va har bitta haq egasini haqqini ado qilishlikka yetaklaydi. Kishi qabih ishlarni tark qilayotgan bo'lsa, bir va har bitta haq egasini haqqini o'rnida ado qilayotgan bo'lsa, bu kishi hayoli kishi deb ataladi. Endi keyingi hakimning so'ziga quloq solamizda, biz o'zimiz hayoli kishimizmi yoki behayo kishimizmi? Mudobolardan biri aytadiki, man amila amalan fi sirri yastahi minhu fil alaniyati falaysa li nafsihi indahu qadarun. Bir odam deydi, mana solib ko'raylik o'zimizni shu tarozda o'lchovga. Yolg'iz qolganda bir ishni qiladi-da, shu ishi oshkor bo'lib qolsa uyalib qoladi. Tushunarli bo'ldimi? Yolg'iz turganda bitta ishni qiladi, uyalmaydi o'zidan. Endi odamlar eshitib qolsa uyalib qoladi bu gapdan. Demak, shu kishi o'zini o'zi hurmat qilmas ekan. O'zini uyatga qo'yib qo'yaptimi? Demak, o'zini hurmat qilmas ekan. Al-haya'u minal iman wal imanu fil janna wal badha'u minal jafa wal jafa'u minan nar. Ibn Mojah rivoyati. Hayo dedi Rasululloh iymondan, iymon esa jannatdan. Behayolik, besharmlik bu jafodan, quruqlikdan, iymonsizlikdan. Endi iymonsizlik qayerda bo'ladi? Jahannamda bo'ladi. Mana hayo xususida gapirdik, payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning hayosini gapirdik. Xususan bir zamonlar bo'luvdiki, ana shu hammomlar umumiy bo'lgan paytda avratlarni ochib kirishlikka majbur qilingan. Buni kattalar biladi. Ichki kiyimi bilan yoki bir qandaydir avratini yopadigan biror bir mezor bilan, mato bilan yopishlik man qilingan. Hasan Basriy rahmatullohi alayhi aytadi, birovning avratiga Ali roziyallohu anhudan ekan, birovning avratiga qaraganda ham, avratiga qaratgan ham Allohning la'natiga loyiq. Avrat nima edi? Mana bilamiz avrat o'rinlarini. Erkak kishi bo'ladimi, ayol kishi bo'ladimi, avratini yopib yurmaydi ekan, yopib yurmagan odamga ham Allohning la'nati bo'lsin, avratga qarayotganga ham Allohning la'nati bo'lsin. Xudoga shukr, mana sovuq tushib qoldi, hiyla hamma o'ranib qoldi. Yoz bo'lganda ahvolimizni ko'rdik nima bo'lganini. Ko'chalarda yurishlik imkoniyati bo'lmay qoldi. Hasan Basriy aytadi, la yasluhu duhul al-hammam illa bi izarayn. Izarun lil awrati va izarun lil ayni. Kishi hammomga kiradigan bo'lsa deydi, ikkita izor, ikkita yopinchiqqa muhtoj bo'ladi. Bittasi o'zini avratini yopadi yopinchiq, ikkinchisi ko'zni yopinchiq. Mana aytdik, qaraganda ham, qaratganga ham Allohning nimasi bo'lsin? La'nati bo'lsin dedi. Hatto Nabiy sollallohu alayhi vasallam qazoi hojat qiladigan bo'lsa, to o'tirib olguncha etagini uzmas ekan ustidan. Bunga mulohaza qilib ko'raylik. Har bitta bir ishda siz bilan bizga ibrat bo'lgan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana shunday axloq egasi bo'lgan. Salmon Farsi roziyallohu anhu aytadi, birovning avratiga qaraganimdan ko'ra yoki meni avratimga birov qaragandan ko'ra 3 marta o'lib, 3 marta tirilganim menga osonroq deydi. O'lib ko'raylik endi. Hattoki Usmon ibn Affon roziyallohu anhu uyida g'usl qiladigan bo'lsa, eshiklarni bekitib uyda ichida g'usl qiladigan bo'lsa, ana shu ustiga yopgan ezorni ko'tarmas ekan, qaramas ekan o'ziga o'zi. Yuvinadigan bo'lsa, sal engishibroq yuvinar ekan, tikka ko'tarib olmas ekan gavdasini, hayo qilganligidan. Bu mana shu hayosiz bilan biz zamonimizda nihoyatda bir kamyob matoga aylanib qolyapti. Hayoli kishida, mana Imom Buxoriy keltirgan kitoblarida Bushr ibn Ka'bdan hikmat kitoblarida shunday yozilganki, inna minal haya'i vaqoran va inna minal haya'i sakinatan. Hayoli, uyatchan bo'lgan kishida viqor bo'ladi. Hayoli kishida sakinat bo'ladi. Xotirjam bo'ladi bu odam. Nimaga xotirjam bo'ladi desa, yolg'iz qolganda biror bir gunoh qilmaydi-da, odamlar bilib qolmasin deb turib xavotirga tushmaydi. Odamlar ichida qanday xotirjam bo'lsa, o'zi bilan yolg'iz qolganda ham xotirjam. Alloh taoloning huzurida ham kishi xotirjam bo'ladi. Usmon ibn Affon haqida payg'ambarimiz nima degan? Arhamu ummati Abu Bakr va ashadduha fi dinillahi Umar va asdaquha hayan Usmon. Ummatimni ichida eng rahimliligi, eng shafqatlisi bu Abu Bakr dedi. Allohning dinida eng shiddatli qattig'i Umar dedi. Endi meni ummatim ichidagi eng uyalchani, hayoligi Usmon dedi. Usmon ibn Affon roziyallohu anhu. Imom Ahmad musnadlarida keltirgan, ma kana al-fahshu fi shay'in qat illa shana va la kana haya fi qat illa zana. Qanaqa ish bo'lishidan qat'iy nazar, mana shu ishda fahsh bo'lar ekan,
behayolik bo'lar ekan, fahsh bo'lar ekan, shu ishni albatta xunuk qiladi bu narsa. Va qaysi bir ishda hayo bo'lar ekan, albatta zinatlaydi. Bir o'tirishda oladigan bo'lsangiz, bir o'tirishda majlisda og'zidan shodi kirib bodi chiqadigan, behayo so'zlar gapiradigan majlisni bir tasavvur qiling-ku va mana shu narsa yo'q bo'lgan ikkinchi majlisni tasavvur qiling. Qaysinisi zinatlik, qaysinisi fahsh hisoblanadi. Bu agar sizni yurgan ana shu jo'radingizmi, qurugingizdingizmi, so'kinadigan, shu bir haqoratli gapni bemalol gapiradigan bo'lsa, o'tiraverganingizni o'rganib qolgansiz qulog'ingiz. Endi pokiza majlisga kirib qolgan odam darrov bu narsani ayirmasiga borib qoladi. Va aksincha, pokiza majlisda turgan odam fahsh bo'lgan majlisga kiradigan bo'lsa, o'tira olmaydi u yerda. Chunki qulog'i bu narsalardan pokiza bo'lib saqlanib qolgan bo'ladi. Kamolardan biri shunday chiroyli so'zi keladiki, la yakun istihyauka minan nasi min nafsika aksar min istihyaka min g'ayrika. Odamlardan uyalganingdan ko'ra ko'proq o'zingdan uyalgin. Bu agar inson o'zidan o'zi uyaladigan bo'lsa, unga qorovulda ham keragi yo'q, soqchini ham keragi yo'q, unga hech kimga keragi yo'q. Chunki o'ziga o'zi kim u? Qorovul. Abu Hotim aytadi, qaysi bir odamni hayosi go'zal bo'lsa, uni xulqi go'zal bo'ladi. Yaxshiliklari ziyoda bo'ladi. Endi kimi hayosi ko'tarilsa, uni xursandchiligi ketadi. Xursandchiligi ketgan odam odamlarning oldida xor bo'ladi va odamlarning g'azabiga uchraydi. Odamlarning g'azabiga doim uchrayotgan odam hayotda ozor, aziyat bilan yashaydi. Qayoqqa borsa, jirki ursa, qayoqqa borsa turtib uradigan bo'lsa, bu odam aziyatda yashaydi. Kim aziyatda yashasa, hayotda mahzun yashaydi. Kim doim mahzun yashasa, aqlini yo'qotadi. Aqlini yo'qotgan odamni og'zidan chiqqan so'zi ko'proq o'ziga nima qiladi? Ziyon qiladi. Behayo odamga dori yo'q. Bu kasalmas, jismoniy, jasadiy kasalmaski, tashqaridan bir tabib kelib tuzatib qo'yish iloji bo'lsin. Inson o'zini o'zi tarbiya qilishlik kerak bo'ladi. Chunki nahotki o'zidan uyalmaydi. Odamlarni mana bir chekkaga surib qo'ysin. Xo'p, Allohni ko'rmayotgan bo'lsin. Inson o'zidan o'zi hayo qilmaydimi? Hayosi yo'qni dorisi yo'q. Hayosi yo'q bo'lgan odamning vafosi ham bo'lmaydi. Ya'ni mana nifoq haqida dars qilganimizda aytdik, munofiqning alomati 4 ta dedik. Shundan bittasi ahdiga vafo qilmaydi. Behayo odam bir odamga va'da beradi, va'dasini bajarishlikda suskashlik qiladi, bajarmay qo'yaveradi. Bir uzrni aytib qo'yaman, bir bahonani aytib qo'yaman. Hayosi bor odam va'da berdimi nima qiladi? Bajaradi. Avvalambor Allohdan uyaladi u. Qolaversa o'zidan uyaladi. Qolaversa odamlar oldida nima degan odam bo'laman? Qo'y, shu joyga bormasam, shu va'dani ustidan chiqmasam bo'lmaydi deydi. U iqtisodiy zararmi, foydami farqi yo'q. Endi behayo bo'lgan odamda vafo bo'lmaydi. Kim gapiga javob bermaydigan bir do'sti hamrohi bo'lishida xohlaydi. Vafosi yo'q odamni do'sti bo'lmaydi. Chunki bir do'stki doim sizga so'z beradi, bajarmaydi. Doim va'da beradi, ustidan chiqmaydi. Do'st qilasizmi buni? Bu erkak emas bu deysiz. Chunki o'zini birovlar oldida sharmanda bo'lishlikdan hayo qilmayaptimi? Vafosi yo'q odamni birodarlari, do'stlari bo'lmaydi. Endi dedi, behayo bo'lgan odam xohlagan gapini gapirsin, xohlagan ishini qilsin. Hujjat qilib Nabiy sollallohu alayhi vasallamning quyidagi hadis keladi. Buxoriy, Abu Dovud, Ibn Mojah va Ahmad keltirgan hadis. Inna mimma adraka an-nasu min kalamin nubuwati al-ula idza lam tastahi fafal ma'shid. Odamlarga deydi payg'ambarimiz, hamma payg'ambarlardan yetib kelgan bitta so'z bor. Ya'ni hamma payg'ambar aytgan buni. Hamma payg'ambar o'zining ummatiga aytgan, hamma payg'ambarlarning ummatlari eshitgan shu so'z. Nima edi bu? Agar uyalmasang, xohlaganingni qil. Hayosi bo'lmagan odam xohlagan ishini qilsin, xohlagan gapini gapirsin, oxiri tayin bu odamni. Bu mana zamonimizga qaytaylik. Aroqxo'r Allohdan qo'rqib, Allohdan hayo qilib aroqni tark qilmas ekan, dunyoda qanaqa oqibat topishini juda yaxshi bilamiz. Sutxo'r Allohdan hayo qilib sutxo'rligini tark qilmas ekan, qanday xor bo'lishini juda ko'pchilikda ko'ramiz birodarlar. Lekin ne qilarki esimizdan chiqib qoladi. Sutxo'rlikka pul berganda ham, sutxo'rlikka pul olib turib 1 yil, 2 yil zo'r yashagan odamda 5-yilini qarang nima bo'lyapti? Payg'ambarimiz nima deyapti? Hayo qilsam Allohdan xohlaganingni qil. Senga bo'laveradi endi deyapti. Xor bo'lib yuribdi har xil shaharlarda ketib odamlar. Qochib yuribdi uyga kela olmasdan. Nima sababdan? Alloh sutxo'rlikka qo'l urgan odamga Alloh o'zi urush e'lon qilaman degan so'zni eshitgan. Lekin urush e'lon qilguncha shu bir rez urib kelaman, bir marta shu operatsiyani bajarib olaman, shu bilan bo'lib ketadi degan Allohdan hayo qilmadi, Alloh xor qildi bularni. Harom tijorat bilan bola chaqasini boqib katta qilganlar Allohdan hayo qilmadi, hayotda xor bo'layotganini ko'ryapmiz.
bola chaqasi xor qilyapti kerak bo'lsa o'sha ota-onasini. Allohdan hayo qilib gap tashimagan odam yoki gap tashigan odam Allohdan hayo qilmaydi. Allohdan uyalmasdan gap tashiyotgan paytda, g'iybat qilayotgan paytda, g'iybat qilinayotgan odam o'shaga bo'lib qolsa, shu g'iybatchining holi qanday bo'ladi? Allohdan hayo qilib g'iybatni tashamadi, Alloh taolo dunyoda o'zida xor qildi. Mana hayoga kelsak, qiz kelinlarimizni kiyimlariga qaraylik. Mana aytdik-ku, bizda javomil xuluq, go'zal xulqlarning mukammal ko'rinishi yo'q. Masjidga 5 mal qatnaysiz, darsxonaga borasiz, Qur'on yodlaysiz, qizingizni qanday kiyim, keliningizni qanday kiyim kiyib chiqib ketayotganligini ahamiyati yo'q sizga. Allohdan hayo qilmaysizmi? Darsxonaga borasiz, masjidga kelasiz, masalan eshitasizda, chiqib turib bilgan ishingizni qilasiz. Harom tijorat qilib olmaydi, mana qilib olmaydi desa eshitib turib bilasizda, Allohdan uyalmasdan chiqib boboyda davom etkazaverasiz. Bu Allohdan uyalishlikka kiradimi, kirmaydimi? Ota-onalar farzandlarning oldida avratlarini yopib o'tirmasligi, masjidda ozon aytib turgan paytda serialda o'chira olmasdan enalarni ko'rib o'tirishligi, shomdan o'g'li qilgan deyishlik. Bu Allohdan uyalishlikka to'g'ri keladimi, kelmaydimi? Endi buni ko'rib katta bo'lgan qizlar yoki kelinlar nima bo'ladi katta bo'lganda? Allohdan hayo qilmagan odam deb Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam xohlaganini qilsin. Bu odam hech qanday foydasi bo'lmaydi. Ko'rayotgan kinolarimiz. Aytamiz, siz agar o'zingizdan uyalmasangiz, sizga hech qanday narsaning foydasi tegmaydi. Qo'lingizda turibdi ana shu pulni. Ana shu bema'ni narsa kelib qoldi. Shart bosib o'chirib qo'ygan quvvatingiz yetmayaptimi? Allohdan uyalmayotganingiz emasmi shu? O'zingizda agar yoningizda bitta odam bo'lsa o'chirib qo'yasiz. Kimdan uyatasiz? Allohdan uyalishlikka haqli emasmidi odamlardan uyalishlikdan ko'ra. Yolg'iz qolganda kishi aytdik, o'zidan uyaladigan bo'lsa hech kimdan uyalmaydi. Chunki yolg'iz qolganda ham aniq kimligi, odamlar ichida bo'lganda ham aniq kimligi. Mana qadim zamonlarda rivoyatda keltirilgan bir kishi o'rmonda ketar ekan, kechasi kech kirib qolgan paytida bir sherni ovozini eshitdi-da, daraxtga qo'rqib chiqib oldi. Hali baqirgan sher keldida, daraxt oldin timiskinlanib hidab ketdi. Ketgandan keyin hali daraxtdagi odam tushib qarasa, daraxtda bir odam yotibdi. Hali odam yotib turib, hozir menga sher keldi. Qo'rqmaysizmi o'rmonda yolg'iz yotganini desa, hali kishining gapini qarang. Men deydi, Allohdan boshqadan qo'rqani uyalaman deydi. Ehtimolki shu kishining Allohdan bo'lgan hayosiga Alloh taolo mukofot qilib sherdunga ko'rsatmasdan nariyoqqa jildirib yubordi. Biz juda ko'p ishlarni odamlar bilib qolmasin deb qilamiz. Hatto ehsonlarimizni, birodarlar. Qo'y endi odamlar nima deydi deb turib, subhanalloh, yonboshimizda ikkita bolasi bilan qolgan to'y xotin, bu yerda bir miskin bechora kambag'al odam bor edi. Ikkitadan, to'rttadan non berib qo'ysak ham ehson bo'lar edi. Allohdan qo'rqib ehson qilmaymiz, hayo qilib. Lekin uyat endi to'rtta bola boqib turib bitta ehson qilishmadi deyishmasin deb odamlardan hayo qilib, odamlarning ro'yasini qilmaylik bunaqa ehsonni. Chunki qiyomat kunida Alloh taolo jahannamga birinchi tashlaydigan 3 ta odamdan bittasi olim edi. Nima ish qilding desa, ilm o'qidim, ilm o'rgatdim dedi. Yolg'on gapirding, sen odamlar deb qilding dedi. Sud do'zaxqa dedi. Boyni olib keldi. Nima qilding desa, seni yo'lingda pul sarfladim dedi. Yolg'on gapirding dedi. Alloh dilini bilib turadi bularni. Odamlar seni saxiy deyish uchun qilding, sud jahannamga dedi. Jonini Allohning yo'lida qurbon qilgan shahidni olib keldi. Nima qilding desa, jonim berdim dedi. Yolg'on gapirding. Sen odamlarning oldida shahid degan maqomda olish uchun qilding, sud jahannamga dedi. Talabalar darsni yaxshi tayyorlab bormasam domla ma'lumot qilmasin deb o'qiymiz. O'shuning uchun bizni kallamizga hech bola kirmayapti. Maktabda o'qiyotgan o'quvchilar agar Allohdan hayo qilib qilganimizda bu jolanardi ilm. Va har bitta hunar egasi o'zini qilayotgan ishiga hisob ko'rsa, mana shu aytilgan qoidani. Biz Allohdan qo'rqib qilsak har bitta ishimizni, Allohdan hayo qilib qiladigan bo'lsak, siz bilan bizni unib o'tishligimiz aniq. Bidoya va nihoyada mana Usmon ibn Affon haqida shunday bir hikoya qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam, mana Oysha onamiz aytadi, "Men hujramda edi" deydi. "Men hujramda turuvdi, yonboshlab olgan edi" deydi. Boldirni bir qismi ochiq edi deydi. Yonboshlab yotar edi. Ana shu xonaga kirgani Abu Bakr Siddiq izn so'radi. Payg'ambarimiz kiring dedi, qimillamadi. Orqasidan Umar ibn Xattob kirdi. Payg'ambarimiz qimillamadi. So'ngra kirishlikka Usmon ibn Affon izn so'raganda payg'ambarimiz shunday o'zini to'rlab o'tirib oldi-da, oyoqlarini yopib oldi. Bu kishilar chiqib ketgandan keyin Oysha onamiz aytdiki, Abu Bakr kirdi, parvo qilmadingiz. Umar kirdi, parvo qilmadingiz. Endi Usmon kirganda to'g'ri o'tirib oyoqlaringizni yopib oldingiz dedi. Agar Usmondan farishtalar hayo qilsa, men hayo qilmayman Usmondan dedi. Usmon shunday hayoli kishiki, farishtalar ham undan hayo qiladi dedi. Shuning uchun Nabiy sollallohu alayhi vasallam ham u kishidan hayo qilyapti. Bizni hech kim rioya qilmasdan, bizdan hech kim hayo qilmayotgan bo'lsa, bir o'ylanib ko'raylik. Biz o'zimiz hayo qilmayapmiz shekilli Allohdan.
O'zimiz haqimizda hayo qilmayapmiz shekilli. Salaf solihlar, sahobalar mana shunday ulug' kishilar bo'lgan. Hattoki Rasul sollallohu alayhi vasallam emas, farishtalar ham hayo qilgan ekan. Suhbatimizning nihoyasida hayoni qaytarib qo'yamiz. Hayo 3 xil bo'ladi. Birinchisi Allohdan hayo bo'ladi. Allohning buyruqlarini bajarib, harom qilgan narsalardan qaytayotgan odam Allohdan uyalyapman desa bo'laveradi. Ikkinchisi, odamlardan hayo qiladi kishi. Odamlarning ko'zida xunuk bo'lib, mazammatga qolishidan qo'rqib, bu odamlardan hayo qilayotgan odam bo'ladi. Uchinchisi, inson o'zi yolg'iz qolgan paytda o'zidan o'zi hayo qilishligi. Chunki Alloh subhanahu va taolo mana Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam tili bilan hayo iymon shoxobchalaridan bir shoxobcha dedi. Behayo odam xohlagan ishini qilsin, unga hech qanday narsa asqatmaydi deb aytdik. Alloh subhanahu va taolo hayoli bandalardan qilgan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.